بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل إسلام، أهل إيمان، برادرلر، hurmatli otaxonlar, ustozlar, aziz akalar, iymondosh qadrdonlar. Avvalo Robbimiz taboraka va taologa beadad hamd sanolar va shukrlar aytamiz. Uning habibi va rasuli Muhammad alayhi salatu va sallamga salovat va durudlar aytamiz. Mana bugun yana bir karra Alloh jalla va alo muborak Ramazon oylarini mag'firat dahalarida, ro'zador holatlarida, mana shunday go'zal bir jamoatlarda hamdidor bo'lish baxtini Alloh jalla va alo muvaffaq ayladi. Parvardigorimiz barchalarimizga uzoq yaqinlardan bosib kelgan har bir qadamlarimizga hasanotlar ato aylasin. Ojizlik bilan tutayotgan ro'zalarimizni qabul aylasin. Unga beriladigan ajrlarni, savoblarni ko'paytirib olishlik baxtini Alloh taboraka va taolo hammalarimizga muvaffaq aylasin. Bugungi jumalik suhbatimiz zakot ulug' moliyaviy ibodat degan mavzuni tanlagan bo'ldik. Umuman zakot bobimi, albatta u namoz bobimi, roza bobimi, haj bobini olamizmi? Barchaki buyurilgan mu'min musulmonlarga bo'lgan bu tortiq insonni avvalo Robbisiga bo'lgan muhabbatini ziyoda qiladi. Musulmonni Robbisiga bo'lgan yaqinligini paydo qiladi. Musulmonni qalbini g'illi g'ashlardan poklaydi. Albatta biz bu bilan oilamiz, jamiyatdagi, atrofimizdagi insonlar bilan bo'ladigan munosabatda ham va ular bilan namuna bo'lishlikdagi hayotimizdagi albatta ibratda ham katta bir andozalarni olamiz. Ana shu ibodatlarning orasida zakotni oladigan bo'lsak ham Alloh jalla va alo o'zini muborak kalomi Qur'oni Karimda 30 ga yaqin o'rinlarda va aqimus solata va atuz zakah, namozni barpo qilinglar, zakotni beringlar degan oyatni Alloh taboraka va taolo bir necha takror. Demak, namoz qanday bir muhim, qanday bir ulug', qiyomatda bandani ustida so'raladigan ishlarni qanday avvali bo'lsa, zakot ham namoz bilan barobar bitta maqomda kelyapti. Namozga kim loqaydlik qilsa, namozga kim dangasalik qilsa, namozga kim demakki bee'tiborlik qiladigan bo'lsa, uni javobi qanday og'ir bo'lsa, uni qazo qiladigan, uni o'qimaydigan odamga qanday og'ir demakki va'idlar bo'lgan bo'lsa, albatta undan kam bo'lmagan holatda zakotni bermaydigan odamga nisbatan ham og'ir, albatta azob, albatta dunyoni o'zida ham oxiratda ham borligi muqarrar. Bo'lib ham Ramazonda bu izgu ishlarni qilish haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilarki, kimda-kim Ramazon oyida biror bir nafil amalni bajarsa, u boshqa oyda farz amalni ado qilgan bilan teng bo'ladi. Kimda-kim bu oyda bir farz amalni bajarsa, boshqa oyda 70 ta farz amalni ado qilgan bilan teng bo'ladi. Demak, zakot va nafil sadaqalarni ham Ramazon oyida ado etish juda ham bir fazilatli amallardan ekan. Zakot berish moliyaviy imkoniyati bor musulmon kishiga Alloh tomonidan farz qilingan amal bo'lib, islomdagi bosh rukunlardan biridir. Zakot 2-chi hijriy sanada Madinada farz qilingan. Zakot Qur'oni Karimning albatta 27 o'rnida namoz bilan barobar kelgan. Payg'ambar alayhisalomning ko'plab hadislari ila farz bo'lgan. Shuning uchun ham zakot moliyaviy ibodat hisoblanadi. Uni hech bir musulmon inkor qila olmaydi. Qur'oni Karimda
Alloh taboraka va taolo marhamat qilib, "Vallazina yaknizuna az-zahaba val-fiddata va la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum va junubuhum va zuhuruhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun." Tilla kumushlarni xazina qilib yig'ib, ularni Alloh yo'lida infoq qilmaydiganlarga alamli azob xushxabarini bering. O'sha mol-u dunyolari jahannam olovida qizdirilib, u bilan peshonalari, yuzlari va yonboshlari va orqalari kuydiriladigan kunda ularga, "Mana bular o'zlaringiz uchun to'plagan narsalaringizdir. Bas endi xazina qilgan narsalaringizni azobini toting", deyilur. Tavba surasi 34-35 oyat. Zakot diniy, axloqiy va ijtimoiy jihatdan ko'plab foyda va manfaatlarga ega bo'lib, ularning ba'zilarini quyida sanab keltiramiz. Zakotning diniy foydalaridan. Birinchisi, zakotni ado etish bilan kishi islom binosi rukunlaridan yana bir rukunni barpo qilgan bo'ladi. Qaysiki bandaning dunyo oxiratdagi saodati mana shu rukunlar ustiga qurilgandir. Ikkinchidan, zakot ham boshqa barcha to'at ibodatlar kabi bandani Robbiga yaqinlashtirib, iymonini ziyodalashuviga sabab bo'ladi. Uchinchidan, molining zakotini o'tagan kishi ulkan ajru mukofotlarga ega bo'ladi. Zero zakot ham sadaqalar hisobiga kirib, uning ajri mukofotlari doimiy o'sib boradi. Alloh haq subhanahu va taolo o'zini kalomida marhamat qilib, "Sizlar odamlarning mollari ichida ziyoda bo'lib qaytishi uchun bergan sutxo'rlikdan iborat bo'lgan pul mollaringiz, ya'ni sovg'a salomlaringiz Alloh nazdida ziyoda savob olishingizga sabab bo'lmas. Allohning yuzini roziligini istab ado etgan zakotdan iborat bo'lgan narsalaringiz bas ana shu, ana o'sha zakot berguvchi kishilar ajru savoblarini bir necha barobar qilib olguvchilardir. To'rtinchidan, Alloh taolo zakot tufayli gunohlarni o'chirishi. Hadis shariflarda "Vas-sadaqatu tudfi'ul khati'a kama yudfi'ul ma'an nar." Ya'ni huddu su olovni o'chirgani kabi sadaqa ham gunohlarni o'chiradi deyilgan. Afsuski, mana bunday bir dinimizda islomning asosiy rukunlaridan bo'lgan zakotni qancha kishilarni hayotimizda ko'ramizki, zakotni bermaslik oqibatida zakot u qo'li ko'ksi oilasida moliyaviy jihatdan qiynalgan yupun kishilarni, ba'zi bir ana shu mu'sir kishilarni, qiynalgan kishilarni haqqi edi. Ko'proq biz xalqimizda noto'g'ri bir tushuncha bor. Ishtib qolasiz. Katta ehson qilgan odamlar ishtib qolasiz. O'g'illarim katta qilib ehson qilibdi. Ha, bu nima ya? Bir ishidan o'zini bir niyat qilgan ekan shu zakotini berib yubordi. Zakot to'q odamlarni chaqirib beriladigan narsa emas. Zakot to'y orqali, "Ha, buyilman" dedi, "ikkita to'y qildim. Qana qilib zakot beraman" dedi. "Ha, to'y qilgan bo'lsang, sen o'zingni, farzandingni uylab qo'yding. U bitta sunnatni ihyo qilding. Lekin sen to'y qilib odamlarni o'sha ko'ynini topaman deb o'zingni qiynaydigan darajada orzu havaslar ummoniga berilib ketib, bid'at dinda yo'q narsani, orzu havaslarni halokatiga uchrashligi bilan buni endi to'y demaydi birinchidan. U haddan oshish. Unga albatta Allohning huzurida javob beramiz. Isrof, albatta Allohning huzurida unga javob beramiz. Bid'atlar odamlarni qanchasini noo'rin yo'lga boshlashlikka, yangi orzu havaslarni paydo qilib odamlarning hayotini, oilasini badnom bo'lishiga sababchi bo'lgan yangi o'sha chiqayotgan boyvachchalarni tashkil qilgan orzu havaslarga o'sha ishni tashkil qilgan odam albatta Allohning huzurida javob beradi. Unga ergashgan odam ham albatta boshlovchi bilan birgalashib. Lekin bu degani to'y qildim degani zakot bermayman degani emas.
Mana bu narsaga juda ham bir hushyor bo'lmoqlik lozim bo'ladi. Juda ko'p odamlarni hayotda, oilasida, atrofda eshitibmiz. Tushib qoldim, molimni olib chiqib ketib qolishdi. Musodara qilib yubordi. Yonib ketib qoldi, yo'lda qaroqchilar urib ketib qoldi. Mana shunday har xil formulalardagi bir varaqlik narsa xalq orasida bor. Mana bizga hozir juda ko'pchilik kelyapti oldimizga. Qoraga iloj bormi? Xijolatdaman. Bir xil gaplar, hammasi bir xil gaplar. Ba'zi bir xil gaplar bor, hattoki yodlab oldim mana. Bir 170 ga yaqin bir maktublar turibdi, xatlar turibdi. Omonat qoragani o'zlari ochsinlar. Ochsam bir xilda mavzuda. Tushib qolganman, u bo'lganman, bu bo'lganman, mana shu narsalar. Men oson tutib gapirmayapman bu narsani. Lekin negizini o'shani surishtirsangiz orzu havasdan. Kim aytibdi? Qiz uzatsa 10 ta artist olib kelish kerak. Har birini 5000 dollardan olib kelish kerak deb kim aytgan? Qatta bor bu. U tahorati yo'q, g'usulni nimasini bilmaydigan, bir hammani bir-biriga gunoh qilishlikka majbur qiladigan, likillab o'rtada turadiganni olib kelib olib, hammani hayotini bir buzishlikka sabab bo'ladigan kishini, fitnachini olib kelib, pul to'lasin degan joy qatta bor. Mana bu odamlarning holati, keyin zakotga muhtoj bo'lib qoldim. Zakot bormi, iloj bormi? Dangasalikni yangi uslubini tutgan kishilar ham bor. Yana qancha odamlarni ko'rasiz, tushib qoldim degan odamlar. Asli negizi olganda o'sha odam zakot bermasligidan. Dehqonlarni qanchasini ko'rasiz? Hech meni parnigim o'xshamadi, endi zo'rlab qilgandim, gaz bo'lmay qoldi. Sen katta gazni egasi bilan shartnomani qilganmisan? Alloh taolo ushurni ber deganda berganmisan? Bermagan. Sadaqasini ber deganda berganmisan? Bermagan. Oqibatda hali unga yugurgan ostonasiga, bunga yugurgan, tanish izlagan, halginga pul bergan, ana undan keyin pul bergandan keyin ham yana u shartnomani u ham bajarmagan, u ham bandada. Uni ham tepasida bir nimasi bor-da, tamagirlik qilib o'zini mansabini suiiste'mol qilib olgan, oqibatda poraxo'rlik, jamiyatda jinoyat mana shunday kuchayib. Nimaga Alloh taolo zakotni joriy qildi? Maqsad musulmonlarni orasida muhabbat paydo qilish. Maqsad musulmonlar topayotgan molu dunyosini shubhalik narsalardan poklab berish. Zakot usuvchi degani, zakot poklovchi degani, zakot insonni salobatini, o'zini mavqeini Allohning huzurida oshiruvchi degan bir ulug' bir ma'nolarni bizlarga ta'lim beradi, o'rgatadi. Demak, zakot berishlik bilan o'ylamang. Men shu bilan pulim kamayib qolyapti, shuncha pulni tekinga berib yuboraman deb. Yo'q. U birinchidan bizniki emas. Ikkinchidan bizni aqlimiz bilan bizga kelgani yo'q. Uchinchidan mehnatimiz bilan uni topganimiz yo'q. Agar shu bilangina inson topganda edi, ne payg'ambarlar kambag'al bo'lib o'tishmagan bo'lardi. Ne manaman degan dunyodan o'tgan qancha valiylar bunaqa bir qiynalgan bo'lmas edi. Alloh xohlaganiga fazli bilan beradi. Kutmagan odamingizga ham Alloh taolo beradi. Kutgan odamingizdan bir kunda dunyoni o'zi olib qo'yadi, o'zi oladi, o'zi beradi. Biz bergan zakotimiz agar unga yolg'on, riyo, minnat aralashmasa, o'sha berganimiz bizniki. Infoqimiz bizniki, sadaqamiz bizniki, zakotimiz bizniki, maniki desam bo'ladi. Agar unga riyo, xo'ja ko'rsin, minnat ishtib qo'ysin degan narsalar ujub aralashmasa, u maniki, qolganichi, qolganiga qorovulmiz. Sovuq urib ketmasmikin, narxi oshib ketmasmikin, kursi nima qolmasmikin, tushib qolmasmikin, men uni tiklab qorovulsiz faqat. Kechasi ham turib poylingiz yonib ketmasligi uchun bir tiqitadigan bo'lsa, ob-havo oynasa, darrov ipodromga borib kel, do'konlari nima bo'yapti ekan, chinni bozorga o'tib ber, o'tganini yonib ketadi, nima bo'yapti ekan. Mana shunday qorovulimiz faqat qolganiga. Poylab, endigina hay deganimizda bu yoqdan al-mautu ya'ti bagtatan, o'lim qo'qqidan keladi. Qani ketdik deydi. Ana unda hali qabrga qo'yilmasdan talamosh boshlanadi. Akamga qanchasi tayyorkin, menga qanchasi tayyorkin? Ehsonga xudoyiga qattiq qaysi puldan ishlatar ekanmiz, qani men jim turuvchi, akam o'zi qilarmikin, opam sarflarmikin, boshlanadi. Ana ko'rdingizmi? Janjalli ana shunday siz paydo qiluvchi, sahnalashtiruvchi odam bo'lasiz.
Agar Alloh haq subhanahu va taoloning buyrug'iga bo'ysinsak, faqat rohat farog'at. Jonimizni haqqi, albatta ibodatlar shukrni qilamiz, badan shukrni qilamiz, ibodat qilamiz. Molimizni sug'urtalaymiz, nima bilan? Sadaqa bilan, zakot bilan. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlarini sharafli hadislaridan birida marhamat qilib aytdilarki, Bismillahir Rahmanir Rahim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسنوا أموالكم بالصدقة مال الدنيا لرنجزنا صدقة بلن البتة قرغان قلن لردن يعني مال الدنيا البتة قچان كي او سغر تلانش لگي صدقة بلن زكاة بلن اكن الله كي قسم كي مالدن Zakot berib turgan, molidan sadaqa berib turgan odamning moli hech qachon kamaymas ekan. Oddiy uyda o'tiribsiz. Sizga farzandingiz tarafidan choy quyib berildi. Haligi choyni olamiz-u, yonimizda qiblagohimiz turibdilar. Yo, adajon, mana choy deb berdingiz. Siz otangizga, kattaga, onajoningizga hurmatlab berdingiz. Siz berganligingiz uchun qo'lingiz bo'sh qoldi, bu yoqdan beriladi. Quruvchi g'ish teriyapti. Qo'lidagi g'ishni binoning ma'lum qismigagina moslab, xoslab qo'ysagina yonidagi unga noibi bo'lgan shogirdi tarafdan ustozimiz g'ishni qo'y bo'ldilar deb ikkinchi g'ish beriladi, undan keyin bino bitadi. Biz ham qachonki zakotimizni qachonki sadaqalarimizni Alloh taolo belgilagan bir musulmon qardoshlarimizni haqqini o'z vaqtida ado qiladigan bo'lsak, keyin u molimizga talofat yetmaydi. Keyin u molimiz suvda cho'kmaydi, keyin u molimiz o'tda yonmaydi, keyin u molimizni butun dunyo birlashib olib qo'yaman deganda ham hech kim ola olmaydi. Agar zakotimizni bermaymiz, albatta uni sadaqasini bermaymiz. Usurni ado qilmaymiz. Ana undan keyin sovg'urib ketdi degan gap bor. Ana undagi molim o'tmay qoldi degan gap bor. Ana undan keyin o'tmaydigan mol olib kelib qo'yaman, tushib qoldim degan gaplar chiqadi. Agar chandoniki birinchi o'rinda musulmonni tashvishi, g'ami, qani mani dinim nima deydi? Men tijoratchiman. Qaysi qonun qoidalarga amal qilsam Allohning huzurida abrorlar, solihlar qatorida bo'laman? Men cho'ponman, qo'y boqaman, fermerman, mol yetishtiryapman. Nima ishlarni qilsam, Allohning huzurida maxluqlar, xalqlar oldida yuzim yorug' bo'ladi. Dinim nima degan desa, men ishlab chiqaruvchiman. Bu matoyim bilan xalqqa, elga, yurtga manfaatim yetadimi? Bu bilan qiladigan ishimda qaysi me'yorlarga, qaysi qonun qoidalarga amal qilishim kerak degan birinchi o'rinda ahli ilmni oldiga kelib maslahat bo'lsa, ana undan keyin tushib qolgandan keyin masjid yurishga darkor bo'lmaydi. Agar chandoniki maqsad to'g'ri bo'lsa. Zakotning axloqiy foydalaridan. Birinchidan, zakot beruvchini olijanob, saxovatli, muruvvatli kishilar qatoriga kirishligi. Ikkinchidan, zakot berish orqali kishi o'zining muhtoj, bechora birodarlarga nisbatan rahimli bo'ladi, ularning dard alamlarini his qiladi. Rahimlilarga esa Alloh ham rahim qiladi. Zakot bilan biz rahim shafqat paydo bo'ladi qalbimizda. Qalbimizdagi gina gudrat g'illig'ash ketadi va ana bu zakot oluvchi bo'lib turgan birodarimiz ham, qadrdonimiz ham buyul oluvchi bo'lib turgandir. Allohdan so'raylik, kelgusi yil beruvchilar qatoriga safiga iloha qo'shilsin. Sizni bergan zakotingiz bilan u muruvvat oladi. Sizga bo'lgan adovat alangasi o'chadi. Hasad degan narsa yo'qoladi. Sizga nisbatan qarayotgan chap ko'zi bilan yomon qarashlar, zarar ziyonlar oilangizga nisbatan u do'stlikka aylanadi. Mana bu narsalar zakotni ahamiyatidagi ulug' ishlar ekan. Zakot berishlik bilan insonning ruhi barkamol, salobati baland bo'ladi. Lekin afsuski, juda ko'p odamlarning qatorida afsuski mana bu narsalarni ko'ryapsiz. Uy olib qo'ygan, masalan, mana zakot berishligida. Bir odamning o'zining hovlisi bor, uyi bor. Lekin
boshqa uylari ham bor, olib qo'ygan ortiqcha. Agar shundan murod maqsadida ertaga bir kunimga yarab qolar, foyda qilsa sotib yuboraman degan narsa qildimi, albatta undan zakot berishligi endi shart bo'ladi. Yoki mashina, shu mashinani men olaman, ertangiga foyda qiladigan bo'lsa sotib yuboramiz deydigan bo'lsa, albatta undan zakot beradi. Uyda turgan narsalar bor, gilamdir yoki boshqa bir mulklardir, ertaga foyda qilsa sotaman degan narsa bilan bo'ladigan narsalarga albatta zakot beriladi. Lekin iloji boricha biz iltimos qilardikki, Xudo uchun ham aytardikki, iloji boricha zakot berishligini taraddudini qiling. Sababi Alloh haq subhanahu va taolo ikki maloikani tongdan bandalarni haqqiga duo qilishtirishlikka buyurar ekan. Biri duo qilar ekan, ya Robbi, sani yo'lingga ihson qilgan, zakot bergan, sadaqa berganni molini ya Robbi o'rnini to'ldirgin, o'rnini behisob qilib uni ajrini savobini bergin, o'rnini unga to'ldirgin deb Alloh taolodan duo qilar ekan. U farishtaning duosi kechayu kunduz Allohning huzurida ijobat ekan. U kimga? Beruvchi qo'lga. Allohga shukr qilib bitta narsani isbot qilyapti badavlat odam. Nimani? Bu bilan aytayotki, ey Alloh, bu mol-u dunyoga men qul emasman. Meni aziz mukarram qilding. Bu mol-u dunyo meni qulim. Mana buni isboti. Sen menga berding ya Robbi. Menga berding. Meni ulug'lading. Menga fazl berding. Meni qodir qilding, sarmoyalik qilding. Shu ne'matingni shukronasiga sani mana bu bergan fazlingga men muvofiq ish qilmaymanmi? Men martlik qilmaymanmi martlik qiluvchi zotga nisbatan? Saxiylik qilgan karamlik zotga nisbatan men karam qilmaymanmi ya Robbi deb inson o'zini molidan, mulkidan o'zi ustun ekanligini shukronasini ado qiladi va bu bilan Robbisini huzurida martaba qozonadi. Musulmonlar orasida martaba qozonadi. Jamiyat orasida ba'zi bir kamchiliklar, ayb ishlar qilgan bo'lsa, mu'jizakor sahovati bilan ilohiy dasturga amal qilishligi bilan uning ayblari, kamchiliklari qozonni qapqog'idek yopiladi. Uni gunohlari kafforat bo'ladi. Moliga yetadigan talofatlarga ana bu qilgan zakoti ihsoni sutra parda bo'ladi. Tikilgan musibatlar daf bo'ladi. Balo eshiklari undan berkitiladi. Umri uzun, rizqi keng bo'lishligiga omil bo'ladi. Ikkinchi farishta duo qilar ekan, ya Robbi, ziqnalik qilgan, baxillik qilgan molini talofatga uchrashtirgin. Ana undaykin o'zi hali o'xshab turgan ish ham otganingizda tegayotgan ragatga ham 100 martadan birini zo'r tegayotgan deb turaverasiz-da, bu yog'i qovun tushgan bo'ladi o'zi. Bu yog'i shariatga zid ketgan bo'ladi. Lekin bilib qo'yiling, zakot tagi halol, pokdomon narsalardan zakot beriladi. Sutxo'rlik qilib zakot berishligi bilan tozalanib olmaydi. Birovdan har oyda pora olib turgan odam porasidan zakot berishligi bilan u toza bo'lmaydi, u poraxo'r. Albatta uni Allohning huzurida unga javob beradi. Dunyoni o'zida ham xor bo'ladi, oxiri xor bo'ladi. O'zini farzandlari o'ziga dushman bo'ladi haromdan yedirganligi uchun. Mehr oqibat qolmaydi. O'sha poraxo'rlarning oxirini ko'ring, rasoyi jahon bo'lib oxirida o'zini ko'p osadi. Oxirida xalqqa qo'shila olmay qoladi. Nimaga? Poraxo'r u. U xalqqa zulm orqali pulini yeyapti. O'zini qo'l ostidagilarni pulini yeyapti, haqqini yeyapti. U juda og'ir. Undan zakot bermasin u haromdan. Demakki, mana bu yusullarni do'kondorlar o'zini do'konidagi sarmoyasidan albatta u aylanib turgan. Ba'zi odamlar aytadi, meniki aylanmayapti, uyda turibdi. Uyda turgan taqdirda ham albatta u mablag' mulk sifatida, foydalanish sifatida turibdimi, albatta undan zakot beramiz. Mana bu yusullar. Bir odam aytadi, men dedi 10 yildan birin, 10 yildan birin har yil dedi bitta dedi nima qilib beraman, hajga ketayotgan odamlarni hajga yordam beraman. Hajga ketayotgan odamni hajga
endi mana shu mani zakotimda 10 yildan beri shuni zakotimni men hajga ketadiganlar yo'q birodar. Haj islom rukunidagi 5-chi amal bo'lib Alloh haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda haj kimga man istato'a ilayhi sabila yo'l ochiq bo'lib qodir bo'lgan odam u hajga boradi. Siz zakotingiz bilan hajga borish Qudamdan qop ketyapman, men bir marta bormasam bo'lmaydi, Qudam 5 marta borib keldi, unaqa narsa yo'q. Qodir bo'lgan odam hajga boradi. Sizni sadaqangiz bilan hajga bormaydi. Siz zakotingiz bilan hajga bormaydi. Agar mana zakotim hajga borib keldi deb jo'natgan bo'lsangiz, birinchidan siz zakotingiz o'tmaydi. Qaytadan 10 yillik berasiz. Ikkinchidan u zakot deb shundan hajga borib kelgan bo'lsa, u haj haj bo'lmaydi. Qaytadan haj qiladi va uni pulini albatta u ham haqqini ado qiladi. Mana bu yusullarda nihoyatda bir ehtiyot bo'linadigan jihatlar bor. Yana katta bir dolzarb mavzulardan biri bo'lyapti. Qarzdor odam bor. Mani qarzim bor deydi. Bir odam haqdor, lekin imkoniyati bor, haligini qarzini zakot evaziga yechib berishlikka uni salohiyati yetadi. Unga shariat ruxsat beradi. Qaysi yusunda? Haligi qarzdor orzu havaslarni ummonidan qarzdor qilgan bo'lsa yechilmaydi. To'y qilaman dedi-yu, mebel qilaman dedi, osmon o'par ishlarini qildi. Undan qarzdor qoldi. Hali yuqorida aytilgandek, artisi olib keldi, u olib keldi, bu olib keldi, bo'lar bo'lmas ishlarini qildi. Shundan qarzdor qoldi. Uni endi qarzini yetishlikka u haqdor odam zakotini hisobdan hech qachon unga yordam bermaydi. Agar o'rganilganda haqiqatda qarzdorligi Allohning sinovlaridan bir sinov bo'lib qolib, uzishlikka imkoniyati yo'q, harakat qilyapti haqiqatda, muhtoj. Oilaviy ham o'zini sharoitida ham haqiqatda sharoiti yo'q. U odamga bitta holatda qarzini uzishlikka haqdorni haqqi bor ekan. Qachon? Qarzdor odamni oldiga keladi. Deylik 10 ming dollar qarzi bor. Hali qarzdorni sharoitini ko'rdi, haligi sabablarni o'rgandi, haqiqiy joyi deb uni topildi. O'zini nafsidan kelib chiqib emas, odamlar orqali, xolis guvohlar orqali o'rganildi u odamni haqdor deb bilindi. Haligi yuqoridagi noo'rin ko'chalarga sarf qilmagan, haqiqatda qarzdor muhtoj bo'lib qolgan to'g'ri yo'lda. Endi u odamga boradi. O'rtoq, qadirdon pulni qachon berasan deyapti. Pul bo'lsa beraman, pulim yo'q, imkoniyatim yo'q deyapti. Haqiqatda xolislik bilan o'rganilgandan keyin haligi haqdor odam zakot beradigan imkoniyatda qodir odam. Mana unda men 2000 dollar mana zakot beradigandim. Mana zakotimdan oling deydi. Oladi, olgandan keyin haligi odamdan qo'limga pul tushsa beraman deyuving, berasanmi desa, u odam qo'lida haligi olgan zakotini zakot deb olib oldi. Endi uni mulkiga aylandi. Mana qarzim bor edi o'rtoq sandan. Mana qarzimdan mana 10 mingdan 2 ming yechib qo'y deb bersa, ana shu holatdagina albatta uni qarzi yechiladi. Mana bu yusullarga e'tibor berishligimiz juda ham bir darkor, zarur amallardan biri. Lekin uni juda ko'pchilik holatlarda yuqorida yana ta'kidlab aytamiz. O'zi kelishligi umid qilinmagan pul bo'lsa, berman yurgan, kelmasligi ko'proq. Halni zakotdan qutula olaman desangiz, xiyla qildingizmi? Alloh shunaqa xiyla qiladi, keyin unda o'tirolmay qolasiz. Xiyla kerak emas, makr kerak emas. Shariat makr xiyla emas. Din va ma huwa bil hazl, hazl mutoyiba emas. Jiddiy bo'lish kerak. Oluvchi ham, beruvchi ham xolis bo'lmoqliklari lozim. Albatta mana bu yusunda hushyor bo'laylik, joyiga beraylik. Mana odamlar ba'zi bir oqimlarni a'zolariga berib qo'yib, vataniga, millatiga, diniga xiyonat qilgan kishilarga berib qo'yib, bir umr bo'shi balodan chiqmayotgan oilalar hozirgacha yo'q emas. Zakot deb berib qo'yib, ertaga u ushlanib qolib, oqibatda ushlanmagan taqdirda ham Allohning huzurida javob bor-ku, bu dunyodan bekitib o'tar. Davlatdan bekinar, boshqa joydan bekinar, ba'zi bir tashkilotlardan bekinar, Allohning huzurida javob beradi-ku, u xiyonatkor edi-ku. U dinga noo'rin ketayotgandi, fitna qilayotgan edi, fitnachi odam edi, u odamga berilmaydi.
zakot 8ta o'ringa beriladi Qur'oni Karimda kelgan. Ulardan 2ta o'rin bittasi g'ayridillarga berish bekor qilingan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrida qul ozod qilish, bizning davrimizda qul ozod qilish degan narsa bekor qilingan. Demak, 6ta o'ringa berish bor. Demakki, mana bu holatlarda ham beruvchi ham oluvchi ham kamtar, kamsuqum bo'lishimiz lozim bo'lar ekan. Beruvchi mana ey, yo'q keyin sen muhtoj edinga, men mana olib qo'ygan demaydi. Juda kamtar bo'lib, bugun bizni oxiratimizni yengillatadigan bir birodarimiz, qadrdonimiz turibdi. Allohga shukr qilaylik. Bizni bugun yukimizni hozir yengillatyapti. Ertaga shunday kunlar keladiki, oluvchini topolmay qolamiz. Beruvchi ko'p bo'ladi, oluvchini topolmay qolamiz. Bugun oluvchi bor, bu ham bir baxt. Bizni dunyoyimizni, molimizni, jonimizni, oilamizni qo'rg'oniga sabab bo'lyapti, qo'rg'onchi bo'lyapti. Bizga foyda keltiryapti. Oxiratimizga foyda keltiryapti. Allohning huzuridagi hisob kitobimizga yuzimizni yorug' qilyapti. Oluvchi ham olganda u albatta olishlikda ham hayo, ibo bilan birgalashib, uni endi bir orinmasin, ye men shunday olyapman degan holat bo'lmasin. Endi Alloh taolo bunga ruxsat berdi oluvchiga ham. Olib beruvchini haqqiga nima deydi? Allohumma ajaraka Alloh fima atak. Parvardigor sizga bergan dunyosiga ajrlantirsin. Qolgan dunyoyingizga baraka topkur, Alloh baraka bersin deb duo qilsin haqqiga. Shunda inshaalloh zakotni odob axloqlarga ham xos va mos ishlarni qilgan bo'lamiz. Iloji boricha zakotni albatta qaysi mavsumda bo'lsa ham berishlikka ruxsat bor, lekin ko'proq Ramazonda payg'ambar alayhissalom shamoldan da saxovatlar tezlashib ketar edi. Ramazon oylarida ko'proq mana shu saxovatimizni mezonini o'lchagan ekanmiz, bunga ehtiyot bo'laylik. Ayollar zakot berishlikda ayollarning tillolari bor, oltinlari bor. Undan bir ertaga qiynalib qolsam sotaveraman ham, foydalansam ham bo'laveradi, mulkim degan sifatda qaralyapti. Albatta undan ham nisobiga yetgandan keyin undan ham zakot beriladi. Er hisoblagan paytida uni ham albatta e'tiborga oladi. Yana ba'zi bir tushunchalarni tushunib qo'yish kerak. Masalan, bir odamning zakoti yetmayapti, bir erkagini. Ayolini o'zi atiga bir 30 gram tillasi bor, u taqib yuribdi, yo 50 gram tillasi bor. Uni qo'shib zakot bering degan emas. O'zini zakotini beradi, u nisobga yetmagan bo'lsa undan bermaydi. Tagi shartiyasida albatta undan foydalanish, foydalantirish, undan aylantirish nisobga yetgan bo'lib bir yil havl bo'lgan bo'lsagina albatta zakot berishlik unda vojib bo'ladi. Qarzdorlar masalasida ham kelishligi umid qilingan puldan bir yilga zakot beriladi. Bugun beraman, ertaga beraman, indinga beraman dedi-yu, bermayapti. Birinchi kelishligi umid qilingan puldan bir marta zakot beradi. Ikkinchisini qachonki qo'liga kelgandan keyin undan zakot beradi. Mana bu Yusunga ham albatta alohida e'tibor berish kerak. Mana ijaraga mashina berganlar bor. Ijarachilar ham ko'pi bechoralar kecha dollar oshib ketib qolib, ancha munchasi mazasi qochib ko'p topshirib yubordi. Uni shariatga amal qilmaganlar tortib olib qo'ydi, ham zulm qilganlar ham bo'ldi. Endi juda anchagina holatlar bo'ldi. Hammasi nimadan kelib chiqib bo'lyapti? Hamma ishimizni aslini azizlar olaylik. Mana biz ota bo'lamiz, hammamiz bir ummatda, bir oilamizda. Negizini olaylik, islomni bilmaslikdan. Savdogarlar nimadan tushib qolyapti? Asli ahli ilmga kelib maslahat qilmaydi. Yo bir ahli fazlga kelib maslahat qilmaydi. Keyin hamma ishlar chigal bo'lib hech yo'l qolmagandan keyin oxiri sen qaysi domlani tan olasan? Men mana domlani tan olaman. Mana unga boradi. Mabodo uni zarariga u domla gapirib qo'yadigan bo'lsa, tamom, bu domladan men ixlosim qolgan. Voz kechdim bu domladan, bunaqasidan nargi domlaga boraman deydi. Nargi domladan portichga chiqib bir yo'l chiqib qolsa bo'ldi. Mulla aynidi, mamlakat aynidi-da keyin. Halgi tamom. Voy, senga xolis xudodan qo'rqib ikki tarafni ishtib shariat mana bu degan amalga yuradigan bo'lsang avvalo bor u ahli ilmni oldiga. Yaqinda shunaqa bo'ldi. Bittasini bir badavlat odam bilan sal mundaro odam orasida bir
tartışıp bu koyan eken ben aldım ki geldi. Kim iki tarafı o adam uzu bitmez eken bir vekilini yuvargen eken meyli uzları kiliş gerek dedim. İki tarafı organı çıkıp kim halki bedavlat adam ben haklıyım deyip durgen eken o adam ki yok siz haklı imez eken siz bu adamın hakkını bir işiniz gerek eken desen eğitim var etti. Hapımız iller ben Adılhan Karagen patvasını amayım ben o adamı dedi. Kini bana aittim, o adam yoksa nikahını yiyem, kayıttan okutursun, ben nikah okuyam ben o adamı dedim. Ben ana kapı utmiydiğim bu sattım. Dedim. Benim gazeteden alıp okup yapırmayıp ben Allah'dan benim korkamam. Şunun için ahli ilimler hakkıda, meyli biz talebe ilimiz, talebe ilimiz. Meyli katta damlalarını, ustazlarını aldık ki borganingizdeyim. Evvela barıştan aldın, öyle barın. Oy, bereket yapıyor, Allah'dan korkup şeriat ne dese yüresem mi, ben yüremem. Deyip guvahla bilen halis. Tayyor bo'lsangiz keyin boring. Anetta zararni ko'rganda chaynalib, tilingiz yuromay, gapirolmay qolib, chalqib rangingiz bo'zaradigan bo'lsa, u kerak emas. Bormang undan keyin, undan ko'ra ko'chada boshqa bir nomni olib yurganingiz yaxshiroq. Shariatni xor qilgandan ko'ra. Mana bu jihatlarda ham juda ham bir ehtiyot bo'lsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Haloyiq ichra gar ko'paysa aybing, mazammat ishitsang shohu gadodin. Alarni yashirmoq istasa qalbing libos et sahovat otliq matodin demishlar har neki ayb senda bo'lursa oshkor sahovat yopirmish xub mu'jizakor subhan robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان پروردگارا برچلارمزنی bugungi masalalarga amal qiluvchilardan qilgin. Ayblarimiz, kamchiliklarimiz, xatolarimizni kechirgin, gunohlarimizni mag'firat aylagin. Ya Rabbi, zakot beruvchilarni sonini, taqvosini, odobini, axloqini, barkamolligini ziyoda qilgin. Beruvchilarni, tepaqo'llarni ko'paytirgin. Oluvchilarni Parvardigoro, o'zing haqqida berishlik sadaqotini o'zing ularga ijobat aylagin. Ularni ham kelgusi yilda beruvchilar saflarida bo'lmoqliklarini o'zing musharraf aylagin. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الفلاح. الله